Аккумуляторный karcherimiz bilan faqat mashina emas, dorilarni ham sepsa bo'ladi. B58 dorisini mana shu poliz ekinlarga bitta sepib ko'ramiz. Mana, ko'rishinglar mumkin, dorilayapmiz. Mana. Mana. Bu dori chivin, pashsha, tarakan, xullas hamma hasharotni o'ldiradigan dori ekan. Mana. Qochyapti o'zi mana bu hammasi. Pomidorlarni mana dorilayapman, mana. Buni ikkinchi nasadkasi ham bor. Hozir buni bitta ko'rsataman. Balandligi qanaqa, balandligi sepishini ham ko'ramiz. Misol archa bo'ladimi, baland-baland daraxtlar bo'ladimi mana. Mana. Ko'rinyaptimi mana? Mabodo dori, shirali nimadir ham sepadigan bo'lsanglar, toza suv bilan ham mana shu liniyalarni tozalab olish uchun toza suv bilan обработка qilib yuborasizlar.